kun. Bizi tomosha qilayotgan aziz muxlislarimizga biz yana yangi bunyodkorlik manzilidamiz. Assalomu alaykum aziz el tomoshabinlar. Demak, siz Toshkent City ko'rsatuvini tomosha qilishingiz kerak. Azizlar, bugun nishonimizda Yashnobod tuman davlat xizmatlari markazi. Demak, birgalikda ko'rib chiqamiz. Aynan, poytaxtimizda bu kabi binolarning soni tobora ortib bormoqda. Bu esa aholi vaqtini tejash, maqsaddan unumli foydalanish borasida keraklicha ko'maklarni taqdim etayotgan markazlardan biriga aylanmoqda. Albatta, aynan davlat xizmatlari markazida Rustambek 200 ga yaqin xizmatlar amalga oshirilar ekan bir vaqtning o'zida, bir joyning o'zida. Demak, bilganlar va bilmaganlar diqqat qilasiz. Biz bino bilan batafsil tanishamiz, siz uchun kerakli bo'lgan ma'lumotlarni taqdim etamiz. Qani? Ketdik turishibdi. Rustambek, mana kirib kelishimiz bilan yuzlab insonlarga ko'zimiz tushyapti. Demak, allaqachon davlat xizmatlari markazidan foydalanayotgan aholi ko'p ekan. Va ta'kidlab o'tish kerak, aynan ularning fikr mulohazalari orqali biz ushbu markaz haqidagi batafsil ma'lumotni teletomoshabinlarimizga taqdim eta olamiz. Bu orqali esa aynan ushbu markazning faoliyatiga ham baho berib o'tsak bo'ladi. Bundan oldin esa biz mana shu markaz xizmatlari bilan sizni tanishtirmoqchimiz. Biz ko'pgina davlat xizmatlari markazini yoritganmiz, lekin Yashnobod tuman davlat xizmatlari markazida o'zgacha bir qulayliklar ham bor deyishyapti. Bu afzalliklar nimalardan iborat ekanligi haqida esa dastur davomida ma'lumot olasiz. Marhamat. Davlat xususiy sherikchilik shartlari asosida bunyod etilgan va zamonaviy IT kommunikatsiya texnologiyalari bilan jihozlangan Yashnobod tuman davlat xizmatlari markazining 800 kvadrat metr maydoniga ega yangi binosi o'z faoliyatini boshladi. Bino qurilishida zamonaviy shaharsozlik namunalariga muvofiqlik va fuqarolar uchun eng qulay sharoitlarni yaratishga alohida e'tibor berilgan. Murojaatchilarga bir vaqtning o'zida 160 dan ortiq turdagi xizmatlarni ko'rsatish imkoniyati yaratildi. O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi huzuridagi Davlat xizmatlari agentligi Yashnobod tuman Davlat xizmatlari markazini yangi binosi 2 hafta avval foydalanishga to'liq topshirilgan. Mazkur binoni afzalli taraflari nimadan iborat? Eski binoga nisbatan taqqoslaydigan bo'lsak, bu yerda binoni kvadrat maydoni 150 bo'lgan. Hozirgi yangi qurib topshirilgan markazimiz binosi 800 kvadrat metrdan ziyod. Mazkur binoda Davlat xizmatlari markazi va FHDO joylashgan. Avvalgi binoni noqulayliklari sababli fuqarolarning haqli e'tirozlariga sabab bo'lgan. Bundan tashqari o'zimiz xizmat ko'rsatishimizda ham noqulayliklar vujudga kelgan. Bizni sohamiz asosan IT sohasiga bog'liqli joy bo'lgan tufayli bu yerdagi
uskunalar, cihazlar eski bo'lgan. Mana hozir ko'rib turganingizdek, hammasi fuqarolarimizga xizmat ko'rsatish uchun yangi jihozlar bilan ta'minlandi. Bu bizga va fuqarolarimizga juda ham qulayliklar yaratdi. Sababi xizmat ko'rsatishimiz sifati oshdi. Xizmat ko'rsatishimiz soni oshdi. Va tezligi oshdi. Avvallari bitta fuqaroni qabul qilib toki uni ishini oxirigacha yetkazganimizcha yarim soatlar vaqt o'tib ketgan. Hozirgi kunda yarim barobar qisqardi. Ya'ni 10-15 minutda ishlari juda ham tezkor va sifatli hal bo'ladi. Davlat xizmatlari markaziga kirib kelishingiz bilanoq ushbu qurilmaga ko'zingiz tushadi. Bu esa juda ham katta mas'uliyatli vazifani bajaradi. Ya'ni turli xil sohalar bu yerda aks etgan: soliqlar, bojxona, ta'lim, ijtimoiy ta'minlash, sport, transport, qurilish, ma'lumotnoma, tadbirkorlik. Umuman o'zingizga tegishli bo'lgan birgina yo'nalishni tanlaysiz va maxsus chekka ega bo'lasiz. Chekda esa sizning raqamingiz aks etgan, monitorda qachonki sizning raqamingiz ko'rsatilsa, demak siz o'sha belgilangan operatorga murojaat etishingiz kerak bo'ladi. Bu esa tartib o'rnatishda yaxshigina ahamiyatga ega. Ko'rib turganingizdek, bu yerda elektron navbat tizimi, axborot kioski, elektron xizmatlardan mustaqil foydalanish va salomatlik burchaklari, bolalar maydonchasi hamda mini kutubxona tashkil etilgan. Tashrif buyuruvchilar xizmatlardan mustaqil foydalanishlari mumkin. Davlat xizmatlari markaziga kirar ekansiz, mabodo sizni qiziqtirgan savollar bo'ladigan bo'lsa, mana qabul bo'limida doimiy mutaxassis borlar, ular orqali barcha ma'lumotlarni bilib olsangiz bo'ladi. Albatta, yoshi katta insonlarimiz mana bunday sensorli tizimlardan foydalanishda noqulayliklarga ega bo'lishlari mumkin, ularga to'liq tushunchalarni berib o'tadilar. Demak, mana shu orqali navbat olinadi va undan so'ng sizga kerakli bo'lgan xizmatdan bemalol foydalansangiz bo'ladi. Avvalgidek o'sha tirbandliklar, urush janjallar, navbat poylashlar yo'q, hammasi o'z o'rnida. Markazda aholining barcha qatlamlariga, hattoki keksa yoshdagi insonlarga ham xizmatlardan qulay foydalanish imkoniyati mavjud. Agentlik xizmat ko'rsatish sifatini yanada yaxshilash va yangilash uchun imkon qadar soddalashtirish ustida doimiy ravishda izlanib, bu boradagi ishlarini davom ettirmoqda. Afzallik jihatlari nimalardan iborat bu yangi binoning? Yangi binoning afzallik jihatlari juda ham ko'p, sanab o'tishimiz mumkin. Masalan, kiravurishda reception bor. Bu yerda umumiy ma'lumot olish mumkin. Xodimimiz operatorlarga yo'naltirish mumkin soha bo'yicha. Yana ko'rsatilgan xizmatlarni, javoblarni shu yerdan olib ketishlari mumkin, navbatsiz. Bundan tashqari, fuqarolarimizga eksterritorial tamoyil asosida xizmat ko'rsatiladi. Ya'ni bu nimani anglatadi? Fuqaro doimiy propiska yoki vaqtinchalik propiskasidan qat'iy nazar. Bundan tashqari tadbirkorlik subyektlari ham pochta manzilida joylashgan joyidan qat'iy nazar xizmatdan foydalanish mumkin. Bu bilan bir qatorda chet el fuqarolari ham xizmatlarimizdan foydalanish mumkin. Demak, manzil ahamiyatsiz, to'g'rimi? Manzil ahamiyati yo'q. Eksterritorial tamoyil asosida. Mana mutaxassislarga borib murojaat etilyapti va umumiy u yerda ham xizmatlar, to'g'rimi? Umumiy. Ya'ni qaysi yo'nalishdagi xizmatdan foydalanishdan qat'iy nazar. Qat'iy nazar. Tushunarli. Mana ko'rib turibmiz, bino anchayin katta. Unda qanday qismlar o'z o'rnini egallagan? Bu yerda misol uchun xizmat ko'rsatish operatorlaridan tashqari yana
eski namunadagi haydovchilik guvohnomasi yangi namunadagi almashtirish xonasi alohida. Demak, bu masala bu operatorlar bilan hal qilinadi. Yo'q, bu yerda alohida moslama bor. Fotosuratga oladi. O'zining maxsus printeri bor. O'sha yangi namunadagi guvohnomani o'sha yerdan pechat qilib chiqarib beradi. Keling, agarda qarshi bo'lmasangiz, siz tomoshabinlarimizga bu vaziyat yanada tushunarliroq bo'lishi uchun o'sha xona tomon yo'l olaylik. Maylimi? Rahmat. Assalomu alaykum, Qorbeylik. Charchamayapsizlar? Assalomu alaykum. Demak, mana jarayon ham davom etayotgan ekan. Demak, ular o'z haydovchilik guvohnomasini almashtiryaptilar, to'g'rimi? Eski namunadagi haydovchilik guvohnomani yangi namunadasiga almashtirish jarayoni mana shu xonada amalga oshiriladi. Jarayon bilan siz ham tanishishingiz mumkin. Tomoshabinlar, biz ayni fursat aynan haydovchilik guvohnomasini yangilanadigan xonadagi shart-sharoitlar bilan tanishyapmiz. Jarayon esa davom etyapti. Biz esa ularga xalal bermagan holda ushbu vaziyat haqidagi ma'lumotlarni sizga taqdim etamiz. Sitora, hozir qanday jarayon ketyapti? Hozir eski namundagi haydovchilik guvohnomasini yangisiga almashtirishda birinchi pasport ma'lumotlarini kiritib o'tiladi. Undan keyin guvohnomadagi kategoriyalar va birinchi olgan sanasi kiritiladi. Demak, kerakli ma'lumotlar taqdim etilgandan so'ng ariza to'ldiriladi. Arizada imzo qo'yiladi va rasmga olamiz. Oson va qulay. Oson va qulay. Jarayonni kuzatamiz. Фотографироваться будете или с паспорта поставим? Фотографироваться, да? Камеру посмотрите. Раз, два, три. Все. Давайте, розетку поставьте, пожалуйста. Сначала будете кассу оплату сделать, потом подойдите. Aziz teletomoshabinlar, guvoh bo'lganingizdek, bu manzilda elektron tarzdagi imzo chekish imkoniyati ham bor. Bu esa aynan barchasi yangi talablarga ko'ra, to'g'rimi? To'g'ri. Qulay bo'lsa, pasportdagi rasmini qo'yish mumkin yoki bo'lmasam, rasmga olish imkoniyati ham mavjud. Mana yangi namunadagi haydovchilik guvohnomasi ko'rinishi. Mazkur guvohnomada shaxsni identifikatsion raqamlari va boshqa ma'lumotlari bor. Mazkur haydovchilik guvohnomasi respublikamiz hududida shaxsni tasdiqlovchi hujjat sifatida o'tadi. Bundan tashqari, Vena konvensiyasiga a'zo davlatlarda haydash huquqini ham beradi.
Rustambek bilan juda ham suhbatingiz qiziq bo'lib ketdi. Men uchun ham qiziq jarayonlar bor. Ayniqsa o'sha davlat xizmatlari markaziga kelganimda birinchi marotaba e'tiborimni tortgan jarayon mana shu bo'ldi. Ya'ni aynan bolalar uchun o'yingohlar qilingan. Ya'ni biz kabi o'sha bolalari bilan davlat xizmatlari markaziga keladigan onalar uchun juda ham yaxshi qulaylik. Farzandlarini nimadir bilan ovuntirish jarayonida mana shu joy juda ham ma'qul keladi. Buni tashkil qilish aynan shu loyihada bormidi? Albatta, har bir davlat xizmatlari markazi uchun yangi qurib topshirilayotgan binolarida hammasida bolalar burchagi mavjud. Demak, barchasida mana shu burchaklar mavjud. Ko'pincha mana shu hujjat ishlari bilan chiqadigan bo'lsak, albatta bolalarni kimgadir qo'yib, alohida iltimos qilib keladigan jarayonlar bo'lardi. Ana bunday qulayliklardan so'ng esa menimcha hech qanday ikkilanishlarsiz bemalol onalarimiz kelishsa bo'ladi. Mana bolalar uchun barcha imkoniyatlar bor, turli tuman o'yinchoqlarini o'ynab bu jarayonda esa onalar ishlarini bitirib olishadi. Albatta. Va bir narsaga ahamiyat berdim, Sarvar aka, bu dizayniga ham alohida ahamiyat berilgan ekan. Dizaynda mana misol uchun bu yerda qadimiy O'zbekistonning ipek yo'llari tasvirlangan. Bu yerda mana ipek yo'lidan o'tayotgan xalqaro yo'l tasvirlangan. Va albatta o'sha qadimiy binolar bilan bir qatorda Toshkentning buguni O'zbekiston, yangi O'zbekiston bog'idan namunalar chizilgan. Va baxtli bolalar, mana shu jarayonda hozir meni yana bir narsa qiziqtiryapti. Bu yerdagi xodimlarning har biri mana shu xizmatlarni bajara oladimi yoki alohida-alohida oynada xizmat ko'rsatadimi? Bizda xizmatlar bo'linmagan. Misol uchun 13-chi raqamdagi xodimimizga yuzlashishimiz mumkin. Mana xizmat ko'rsatyaptilar. Markaz xodimi tizim orqali fuqaroning murojaati, ya'ni shu qaysi davlat xizmatlaridan foydalanish bo'yicha so'raydilar. Aytaylik, ko'chmas mulk. Ko'chmas mulk fuqaro yangi ko'chmas mulk sotib olgandan keyin kadastr qo'mitasiga ro'yxatdan o'tkazishga yuboriladi. Ushbu xizmat davlat xizmatlar markazi orqali eksterritorial. Ana faqat bu avval aytganimizdek barcha xizmatlar eksterritorial ko'rsatiladi. Va shunga qo'shimcha bo'lgan yana qanaqa hujjatlar kerak bo'lsa yoki qanaqa xizmatlar kerak bo'lsa ham aynan mana shu joyning o'zida hal bo'ladi. Fuqaroning doimiy ro'yxatga olinganligi qat'iy qat'iy nazar. Demak, bu yerda ishlaydigan mutaxassislar o'sha siz aytgandek 200 ga yaqin yo'nalishlarning barchasini biladigan. Barchasini bilishadi. Professional mutaxassislar bo'lishadi. Albatta, bu davlat xizmatlari agentligi tomonidan barchasi o'quv seminarlar orqali o'rgatib boriladi. Yangi joriy qilingan xizmatlar bo'yicha davlat xizmatlari agentligi mas'ul xodimlari bor, ular tomonidan o'rgatiladi. Joriy qilingandan so'ng fuqarolarimizga professional darajada xizmatlar ko'rsatiladi. Demak, Sarvar aka, bu yerda ishlaydigan xodimlarimiz albatta biz ko'p millatli xalqmiz, turli tuman tillarini ham bilishlari kerak. Qaysilari asosan talab etiladi ana shu xizmatchilarni? Bu yerda asosan rus tilida. Ko'proq investorlarimiz kelganda, albatta investorlarimiz hozirgi kun tarjimon bilan kelishyapti. Investorlar burchagimiz bor. Mana marhamat, ularga ham demak alohida barchasi o'ylangan. Barchasi ularni tadbirkorlik sifatida davlat ro'yxatidan o'tkazishda huquqiy maslahatlar beriladi. Alohida xonada xizmatlar ko'rsatilish imkoniyati ham mavjud. Aynan bizga yana bir jarayon qiziq, Sarvar aka. Mobodo kimgadir huquqiy maslahat kerak bo'lib qolsa, eshitishimiz bo'yicha bepul huquqiy xizmatdan foydalanish ham mumkin ekan. Madad xizmati bor. Huquqiy maslahatlar bepul beriladi. Bepul beriladi. Bunga alohida mutaxassislar biriktirilgan, to'g'rimi? Demak, tanishamiz yaqinda. Tashrif buyuruvchilarning fikr mulohazalarini inobatga olgan holda davlat xizmatlaridan foydalanishda NFS maxsus qurilmasi ishga tushirildi. Uning yordamida ID kartadagi fuqaroning shaxsi aniqlanadi va tizimda arizachining ma'lumotlari avtomatik tarzda to'ldiriladi. Yashnobod tuman davlat xizmatlari markazida Yashnobod tuman madad xizmati ham bor. Aynan mana shu joyda huquqiy maslahat olish mumkin va albatta bepul. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizga madad xizmatining umuman imkoniyatlari haqida gapirib bersangiz, davlat xizmatlari markazida tashkil etilishiga sabab nima bo'ldi? Endi bizani xizmatimiz 2019 yili 6-sentyabrda Vazirlar Mahkamasining 741 sonli qarori bilan tashkil bo'lgan. Bizlar davlat xizmatlari tarkibiga kirmaymiz. Bizaga faqat davlat xizmatlari binosidan joy ajratilgan.
internetten bemalol bepul foydalanishimiz mumkin. Stol ustunlaridan, stullardan, boshqalardan. Endi bizga fuqarolar turli xil masalalar bo'yicha murojaat qilishlari mumkin. Mana biz shu lavozimda ishlayotganimizga 1,5 yil bo'lgan bo'lsa, 2000 dan oshiq murojaatlar bo'ldi. Ular qanday murojaatlar? Asosan shu fuqarolarni hozirgi kunda qiziqtirayotgan asosiy masala, masalan, uy joy masalasi, nafaqa masalasi, to'y qilish masalalari, hali unashtirish masalalari, yo bo'lmasa, nima deydi? Boshqa bir yo'nalishdagi huquqiy maslahatlar beriladi. Turli xil yo'nalishlarda maslahat beriladi. Istalgan inson kelib, bepul mana shu maslahatdan foydalansa bo'ladi, to'g'rimi? Bo'ladi. Bo'ladi. Masalan, mana yaqinda misollar keltiradigan bo'lsak, bir studentimiz murojaat qildilar. Birinchi kursni tugatib, endi ikkinchi kursga o'tgan ekanlar. Birinchi bosqichni faqat 3 baholarga tugatdilar. Ikkinchi bosqichda mana sentyabr, oktyabr oyida unga haliga berishmagan. Demak, stipendiya berishmagan. Ha, bizning yordamimiz bilan mana o'zi 2 oylik stipendiyasini olishdi. Eng ko'p mana huquqiy maslahat qaysi yo'nalishlarda bo'lyapti? Ko'p xalqimiz o'sha qiziqtirayotgan, qiziqtirayotgan masalalar maslahat so'rashyapti. Asosan uy joy masalasi, nafaqa masalasi, ajrim masalalari ham uchrab turadi. To'g'ri yo'g'amiz bor. Endi ularga to'g'ri maslahat berib, hatto shunday holatlar bo'ldiki, ular ajralishdan voz kechib, yarashib ketgan holatlar ham ko'p bo'ldi, masalan. Menimcha bu hammasidan ham afzali shu bo'lsa kerak. Va bu yerda yana bir narsa e'tiborimni tortdi. Mana bunday ajoyib smile. Men sizga tabassum qilmagan bo'lsam, iltimos eslating debdilar. Rahmat sizga. Rahmat. Salom. Ana tabassum. Tez bo'ling. Bu yerda hammasi ko'ngildagidek. Hurmatli muxlislar, siz Toshkent telekanalida Toshkent City ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Azizlar, biz Yashnobod tumani Davlat xizmatlari markazidamiz. 800 metr kvadratdan iborat bo'lgan mana shu joyda joylashgan Davlat xizmatlari markazida har bir xona ahamiyatga ega va bu yerda biz mana majlislar zalini ko'rishimiz mumkin. Bu yer ham nihoyatda o'sha tartib bilan zamonaviy ko'rinishda jihozlangan va albatta qaysidir kamchiliklar va albatta qaysidir yutuqlar aynan mana shu xonada muhokama qilinadi desak mubolag'a bo'lmaydi. Barchasi o'sha qulay sharoitlar bilan, faqatgina yaxshi kayfiyatda xalqimizga yaxshi xolis xizmat ko'rsatilsa bo'lgani. Mazkur binoning kutuzali birdaniga 200 nafargacha fuqaroni qabul qila oladi.
Hozir kunda xodimlarimiz soni 20 taga yaqin, lekin xizmatlar soni oshgan sari mazkur binoda xodimlar sonini oshirish imkoniyati mavjud. Ya'ni shu xizmat ko'rsatuvchi xodimlar soni 30 nafarga, 40 nafarga yetkazish ehtimoli bor. Binoimiz eng oxirgi zamonaviy ko'rinishda Yashnobod tumanini markaziy qismida joylashgan. Albatta bu binoni joylashuvi fuqarolarimizga qatnashishlariga kelib xizmatdan foydalanishlariga juda ham qulay. Bundan tashqari binoimiz atrofida shaharning infrastrukturalari juda ham rivojlangan. Yashnobod tuman davlat xizmatlari markazi oxirgi 9 oylikda eski binoni o'zida yo 73 ming ta davlat xizmatlarini ko'rsatishga erishgan. Endi yangi binoda nasib bo'lsa, undan ham ko'p xizmat ko'rsatishga rejalarimiz bor. Bunga o'zimiz ham ko'zimiz ham yetib turibdi. 73 ming bo'lsa, o'tgan ko'rsatishga nisbatan 50% oshirishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hormat yaxshimisiz? Toshkent City ko'rsatuvi, Toshkent telekanali xodimimiz Rustambek Nasriddinovman. Mumkin bo'lsa o'sha yo'l-yo'lakay siz bilan ikki og'iz gaplashsak maylimi? Mayli. Narsa bo'yicha tanishtirib o'ting. Ismim Toyir Muhammadjon. Qaysi davlat xizmatlaridan foydalanyapsiz hozir? Hozir haydovchilik guvohnomasi almashtirish bo'yicha yangisi. Ha, demak yangi turdagisiz. Mana jarayonni ko'rdingiz, guvohi bo'ldingiz. Qanday kechdi? Ko'p vaqtingiz olindimi yo'q? Yo'q. Bizda 10 daqiqa ham ketmadi. Qanday jarayon ekan? Nimalar qilinar ekan? Hammasi onlayn bo'lib ketgan. Suratga olish ham, hozirgi yangi ID karta, imzo qo'yish, imzo qo'yishlar ham elektronni, hammasi qulay. Sizga yoqdimi? Ha, juda ham zo'r. Afzal taraflari nima deb o'ylaysiz? Ortiqcha qog'ozbozlik menimcha bekor qilingani menimcha yaxshi bo'ldi. Ishingiz tez qor bitgani, to'g'rimi? Tez qor bitadi, borib olib yurish ham qulay. Hamma joyda qulayligi bor menimcha. Umidi guvohi bo'layotganimizdek, aholi uchun yaratilayotgan qulayliklarning soni kun sayin ortib boryapti. Nima dedingiz? Albatta, va bugungi ko'rsatuvimizni ham bunga misol qilish mumkin. Ya'ni Yashnobod tumani davlat xizmatlari markazida endilikda FHDO bo'limi ham bor. Bu yerda aynan nikoh masalalari, ajrim masalalari ham afsuski bo'layotganini ko'ryapmiz. Bo'lmasin deymiz maqsadimiz va albatta o'sha guvohnomalar olish jarayonlari ham aynan mana shu bir manzilning o'zida tashkil etilgan. Bu ham aholini o'sha sarsongarchiliklardan asrab qoladi. Ortiqcha hujjatbozlikni oldini olish maqsadida ham texnikani juda ham rivojlanganligini va bir nuqtada barchasini bajarish imkoniyatining mavjudligini guvohiga aylanib turibmiz. Biz esa bu jarayon bilan, umuman bu muhit bilan batafsil tanishish maqsadida mutaxassisga murojaat qilamiz. Albatta. Markazda FHDO bo'limining joylashgani fuqarolarga yanada qulaylik tug'dirdi. Endilikda xodimlar ham IT texnologiyalardan foydalangan holda sifatli va tezkor xizmat ko'rsatishlari mumkin. Yangi bino, yangi ruhiyat, yangi kayfiyat yaxshi yangiliklarga sababchi bo'lishiga ishonamiz. Maqsadimiz fuqarolarga huquqiy sifatli xizmat ko'rsatish. Bir fuqaro murojaat qilgan paytda o'zini hujjatiga qo'shimcha ravishda boshqa xizmatlarni ham birgalikda bajarish uchun hammamiz bitta binoda jamlandik va xizmat boshladik. Bundan qanchalik o'sha insonlarni kayfiyati sezilyaptimi? O'sha ishlari bitgani, u yoq-yoqqa yugurishmaydi, qanchalik minnatdor bo'lishyapti va bu jarayonda qanaqa-qanaqa xizmatlar bor. Aynan mana shu FHDO bo'limida nima ma'lumotlar beriladimi, qanaqa ishlar bajarilsa bo'ladi? Dalolatnomalarni yozish bo'limida tug'ilganlikni qayd etish,
nikohni qayd etish, ajrimni qayd etish va o'limni qayd etish. Fuqaro familiya, ism, ota ismini o'zgartirishi mumkin. Bundan tashqari farzandli shariy nikohda farzandli bo'lib yashayotgan er-xotinlarga ham shariy nikoh ostida nikohlarni qayd etishimiz mumkin. Xizmatlarimizni juda ham turlari ko'p va hozirgi kunda fuqarolar mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar, juda ham ko'p murojaatlar bo'lmoqda. Mana masalan bugungi holatga qaraydigan bo'lsam, mana bugundan kelgan fuqarolarga qaraganda mani oldimga kelishdi, tug'ilganlikni qayd etish masalasi bo'yicha. Tug'ilganlikni qayd etish masalasida bizda hozir kompozit xizmatlar mavjud. Ya'ni tug'ilganlikni qayd etish bilan bir jarayonda bizlar dalolatnoma yozuvini ochganimizda bir jarayonda ham oilaviy poliklinikaga, sog'liqni saqlash bo'limiga, ichki ishlar bo'limiga, ya'ni ro'yxatga, propiska deymiz, o'shanga qayd etib ketyapmiz. Undan tashqari bir martalik nafaqa puli olishga, ya'ni so'yinchi puli olishga, pensiyaga ulanib, pensiya jamg'armasiga ulanib ketilyapti. Xizmatlardan juda ham fuqarolar rozi. Bugungi kunga holatiga qaytadigan bo'lsak, mana hozirgi shu kunda mani oldimga kelgan fuqaro tug'ilganligini qayd etishgandan keyin yonimizda hozirgi xabaringiz bor. Eski turdagi haydovchilik guvohnomasi yangi turga almashtirilyapti. Mani xonamdan chiqib, keyingi xonaga kirib, pravalarni ham almashtirib ketdilar. Juda ham xursand bo'lib ketdilar. Hurmatli yoshlar, menga berilgan vakolatdan foydalanib, sizlarni bir oila deb e'lon qilaman. O'ylaymizki, yurtimizda yana bir baxtli oilalar safi kengaydi. Siz yurtimizga, kelajagimizga xizmat qiladigan oila bo'lasiz. Baxtingiz bardavom bo'lsin. Yep, qoyili. Zo'r o'xshatdingiz lekin. Rustambek, juda ham hayajonli bilasizmi? Aynan mana shu jarayonda yoshlarimiz nafaqat oila baxt ostonasida turishadi va bu yerda turish ham juda ham mas'uliyatli ekan. Men FHDO bo'limi mudirasi nima deydi, vazifasini bajarib ko'rishga harakat qildim vaqtinchalik va juda ham hayajonli. Va ta'kidlab o'tish kerak, aziz qadrdonlarimiz, aynan mana shu hayajonga to'la bo'lgan xona ham butunlay yangi holatda, yangi ko'rinishda va bu manzilga tashrif buyurayotgan bo'lajak kelin-kuyovlarning ham hayajoni shunga yarasha bo'ladi deb o'ylaymiz. Albatta, va mana shu yerga kelgan kelin-kuyovlardan biz surishtirganimizda avvalgi joy bilan bu galga, ya'ni yangi joy nihoyatda farq qilishini aytib o'tishdi va bu ularning kayfiyatida ham nihoyatda sezildi. Albatta, tasvirga olish jarayonlarida ishtirok etishni istashmadi. Bu albatta tabiiy, menimcha, nima deysiz? Hammasi joyida menimcha. Taassurotlar ham a'lo darajada. Bilasizmi, Rustambek, ko'rsatuvimizni ham aynan mana shu lahzalarda tugatishni qaysidir ma'noda afzal bildik. Nimagaki bu yerda yangi bir oila bunyod bo'ldi ko'z oldimizda. Biz istardikki, mana shu manzilga faqatgina oilalar bunyod bo'lish uchun kelishlarini. Vaholanki bu yerda turfa xizmatlar bor. Nima bo'lganda ham faqat va faqat oilalar bunyod bo'lsin, barbod bo'lmasin hech qachon. Va biz Toshkent City ko'rsatuvining bu galgi soniga shu o'rinda yakun yasamoqchimiz. Zeroki bizning manzillarimiz yangilanaveradi, lekin mavzuyimiz o'sha bunyodkorlik ishlari. Aynan Toshkent City dasturi orqali ana shunday xayrli ishlarni guvohga aylanishingiz mumkin. Albatta, demak, bunyodkorlik ishlari davom etar ekan, Toshkent City ko'rsatuvi ham davomli bo'ladi. Omon bo'ling.